Dunyo quchog'ida qizcha tug'ildi. Oy osmondan yiqilib tushganday. Vaqt o'tdi. 1, 2, 6ga kirdi. Ko'z ochib yumguncha yulduz uchganday. O'yladi, qo'shiqchi bo'lgum benasir. Chang bosgan tomoqlar aslo deb aytdi. O'zidan 2 yosh kichik ukasin allalab birinchi orzudan qaytdi. Mayli maktab borsin, rahmetli ota. Sanashni, yozishni o'rgandi qizcha. Ustoz bo'lgum dedi, rad etdi ota. Orzudan ozishni o'rgandi qizcha. Da Vinci doriga osdi jonini, qalamni nuridan ilhom ufurdi. Ko'chalarga sochdi bor ilhomini, qalamning o'rnini bosdi supurga. Ilk bora skripka ko'rdi ko'zlari, o'yladi, bo'lsaydi shunaqa sozim. Ona yig'lab aytdi, sening skripkang idish tovoqlarning taq-toq ovozi. Kimyo eng qiziq fan, Kyuri eng buyuk. Kimyogar bo'lishga ahdlandi qalbi. Bir bor ham uchmagan qanoti kuyib, eski kitob bilan baxtlandi qalbi. Akasi poytaxtga yo'l oldi mag'rur, meni ham olib ket, yolvordi qizcha. Sening o'qiganing o'zingga kufur, ro'zg'orning g'origa yo'l oldi qizcha. Odamlar maqtadi kuyov bo'lmishni. To'y bo'ldi, umidlar shamoli yeldi. Aytdi, bas qilgin orzu qilishni. U endi armonning ayoli edi. Hech kim va hech nima bo'lmay dunyoda, har kuni yomg'ir bilan yig'ladi qizcha. Orzu og'ushida uyg'onib, tongda har tun armon bilan uxladi qizcha. Endi qalbda emas, vujudda orzu. Iltimos o'g'il ber, ko'ngli bo'g'ildi. Adolatsiz muhit joydan norozi, dunyoda boshqa bir qizcha tug'ildi. Buzilishi uchun eski tarozi.